Ayasi, jonimga tegib ketding. Mashina minishni o'rgating, o'rgating deb. Agar bitta shtrafga tushgin, big'illatib o'zingga to'lataman. Jaqqa javob, o'zim to'layman. O'ting давай. O'tir. Sariq, sariq ayasi. To'xta, to'xta, uni xoram tormozni bos, ayasi. Ana endi gay turgan bo'lsa, ikkovimizni ham shaqillatadi hozir. Dadasi, muncha asabiylashtirasiz, asabiylashtirganingizga mashina haydash esimdan chiqib ketyapti. Aytganimni qilib hayda, ayasi, bo'ldi. Oshiqcha kelib, oshiqcha yur. Bas gaza, bas, bas gaza, bas, bas, ateş yaktım. Vau. O chiroyli yigit. Yuring, qora bayramda aylantirib kelaman. Iya, nima deyapsiz? Devshaxon, sal uyaling. Mustahkamgina oilam bor, ha, ayasi. Ha? Xotinga xiyonat, vatanga xiyonat. Boring, yo'lingizdan qolmang. Hoppa. Voy vo, хотя бы nomeringizni bering. Qanaqa telefon nomer, singlim? Biz 3 yildan beri baxtli oilamiz, a? 1,5 yildan beri basmi, dadasi? Qo'yaver, yosh bola ekan, aldab qo'yyapman. Aha. Va singlim, meni ko'nglimga buni qora bayringiz bilan kelolmaysiz, tushundingizmi? Bizning mashinam chakan emas. 120 millionga olganmiz mashinamizni, ayasi. Iya, 82 million basmidi, dadasi? Kreditlar bilan 120 million bo'lgan, qo'yaver. Ha. Yo'q, e. Keyin bu mashinaga faqat 92 benzin qo'yaman, singlim. 80 basmidi, dadasi? Men hozirgi 80larni qo'ysam, shaqir chuqur qilyapti, ayasi. Shunaqa. Pulingiz ko'p ekanda unda. O Devishkaxon, shuni bilib qo'ying. Лоб imdan 12 yildan keyin chiqsangiz ham, men faqat vafodor oilamda deyman, tushundingizmi? Bir umr deng, dadasi, bir umr. A, rahmat, gaplashamiz. Bir umr, ayasi, ko'rdingmi? Oldimdan 100 ta pari chiqsa ham senga umuman xiyonat qilmayman. Baxtimizga ko'z tegmasin. Sizga ishonaman, dadasi. Hayda, ayasi, rahmat.